Xitoy hukumatining Sharq Turkistonning assimilyatsiya qilish siyosati davom qilayotgan bo'lsa-mu, ammo ma'rifdagi Uyg'ur o'qituvchilari orasida yangi xanzu tili va adabiyot o'qitish programmalari keng ko'lamda yo'lga qo'yilmoqda. Erkin Osiyo radiosining xabariga qaraganda, Xitoy hukumati ma'rif siyosat doirasida 9 million dollardan ortiq mablag' ajratib, Xitoy hukumati Sharq Turkistonda 2000 yildan boshlab ma'rif sistemasida qo'sh til siyosatini yo'lga qo'yib, 2017 yildan boshlab butun xitoylashtirish siyosatini jiddiy yo'lga qo'ygan. Turkiya diplomatiya ministri Mevlut Çavuşoğlu Kambodjada ikki taraflik uchrashishlar yig'inida Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi bilan ko'rishdi. Çavuşoğlu ommaviy o'rtoqlashish to'rbitida bu haqda e'lon qilgan bayonotida Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi bilan elib borgan uchrashishimizda ikki taraf munosabatini rayonlik va xalqaroliq o'zgarishlar haqida suhbat o'tkazganligini, Uyg'ur turklarga qarta sezgir ekanligini, Xitoy tarafga yetkazganligini, mumkin bo'lsa Sharq Turkistonga bir o'mak avatishni bildirgan. Hamda Wang Yi Türkiye vakillar ömükining atalmış Şinjanni ziyorat qilishini qarshi oladiganligini bildirgan. Sharq Turkiston uchur markazining raisi Abdujalil Qarqash efendi bu haqda bayonot e'lon qilib mundaq dedi. Xitoyning Sharq Turkistonda uzun yillardan buyon davom qilayotgan irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatlari davomlashmoqda. Wang Yi'ning Turkiyani Sharq Turkistonni ziyorat qilishga taklif qilishi bir hiligarlik o'yin ekanligini, Turkiyaning bundoq o'yinga kirmasligini eskartdi. Oxford iqtisod tadqiqot o'rnining qarashicha, Xitoyning bu yilgi GDP'sining o'sish mo'ljari 4% dan 3.2% ga tuvalligan. Xitoy hukumatining Xitoy virusni tozalash siyosati iqtisodning o'sishini azaytgan. Tahlilchilar Xitoy iqtisodining muqim asliga kelishi kun sari so'slashdi. Munosabatli xatarlar ko'rilishga boshladi. Bu o'tir mazgildagi eng chong xatarning yanada o'yimli kasb ekanligini ta'kidlash bilan bir vaqtda Xitoy virusi nol siyosatidan qachon voz kechishi belgilaydi degan. Tayvan tashqi ishlar ministri ogohlantirib, Xitoy Amerika parlamentining boshlig'i Nancy Pelosining ziyoratini bahona qilib, Tayvanga tajovuz qilishga tayyorlik qilishni boshladi va bu rayonga bo'lgan kontrollikni kuchaytirdi. Tayvan hukumatining Tayvan bilan Xitoyning o'xshamagan boshqarish tavallikidagi ikki xil boshqarish ostidagi davlat ekanligi ishindiganligini qayta ta'kidlab, Xitoyning harbiy faoliyatlarining xalqaro qonun bo'yicha Tayvanning huquqiga daxl-tarz qilganligini, ammo Tayvanning yanada ehtiyotchan bo'ladiganligini ta'kidladi. Rossiya Ukraina urushi davom qilmoqda. Eng yangi vaziyat to'g'risidagi bayonlar har tarafdan kelmoqda. Rossiya Davlat Mudofaa Ministrligining bayonotchisi Konashenkov Ukraina qurolli qismlarining 92-chi mashinalashgan brigadasining Kharkiv rayonidagi vaqtliq o'rni hujumga uchirdi. Rossiya Davlat Mudofaa Ministrligining bayonotchisi Konashenkov Ukraina qurolli qismlarining 92-chi maslashgan brigadasining Kharkiv rayonidagi vaqtliq o'rni hujumga uchirdi. 150 askar, 14 bronevik va mashina vayron bo'ldi. 70 askar Xerson va Mykolaiv rayonida tutildi dedi. Gerçi Rossiya urushdan ilgirkiga qaraganda neftni oz setayotgan bo'lsa-mu, ammo may bahosining o'sish sababidan texmo ko'p chet el puliga erishyapti. Mutaxassislarning so'ziga qaraganda, bu Rossiya puli rublining qimmatini o'stirishdagi sabablarning biri bo'lib, may oyida Xitoyning Rossiyadan neft importi taxminan 30% eshib, tarixdagi eng yuqori rekordni yaratgan. Tadqiqotchilarning so'ziga qaraganda, Rossiya Xitoyning eng chong ta'minlovchisi bo'lish sifati bilan Saudiya Arabistondan eshib ketgan. Rossiyadan Yevropaning neft importi may oyidan iyul oyigacha kuniga o'tir hisob bilan 500 ming silindr tuvallagan. Rossiyaning Turkiya, Xitoy va Hindistondan neft importimi o'xshash mazgilida 500 ming silindr atrofida oshgan.